Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Rahmat. Kecha nimaga kelmadingiz? Kecha anavi yangalaring bor edi-yu, o'shalar ko'rib qolishmasin deb kirganim yo'q. A bugun ertalab kelsam, xolang haligacha o'tiribdi. Voy, voy, sho'rim qurib qoldi. Opamga nima deyman? Hay, hay, to'xtang! To'xtang siz! Voy, Jiyanimni oldidan chiqing. Ey, men nega chiqarkanman? Bu meni xotinim. Yo'q. Ya, jiyanimni eri yosh yigit edi. Ey, men u yigitni yollaganman. Ya, hali yolg'ondan to'y qilibsiz-da. Chiqing bu yerdan deyapman. Ey, o'zingiz chiqing. Bu meni uyim. Bu uy sizniki bo'lsa, jiyan meniki. Qarab quyilmagan chol, o'zim kal, ko'nglim nozik. Ha? Ko'ngillari yosh qizchani xohlab qoldimi? Ha? Ey, sensirama. Men hech qanaqa chol emasman. Ey, senga beradigan jiyanim tugul, itimam yo'q. Tushundingmi? Chiq bu yerdan, chiq deyapman. Ey, o'zing chiq.